Tog'alar, sizlarga savolda. Ushbu akkaunt kimniki? Topinglarchi. Salom hammaga, sizlar bilan yana Sardor Gang. Sardor akani birinchi o'rinda kolleksiyasiga o'tirgan bo'lsak, 85-kolleksiya. Unaqa qaranglar, qanaqa sodda narsalar qo'yadi. Ikki akkauntida ham hech bo'l. Oy! Voy! O'zimniki bo'lganda ham men bu yerga kirib turib, men populyarностьga kirib, men bu samolyotimda olib turib, voy! Mana bunday qildim, bunday qildim, bunday qilsam olinib ketdim. Nima sayb? Sardor aka o'zi ha, mayli, baribir foydasi yo'q. Jigarim, от души deb turib, ana. Og'alar, shuncha narsani qilib qo'ydikda, layk bosib, Sardor akani profilini отметка qilib ketaman, obuna bo'lib qo'yinglar. Aybimni yuvamiz.